Sizlere gəlmə bilməklərimiz gəl, boğrayın ilə seçib, 1.8 motor, dilkor akkumulatorlar var, 4-ci pəkələyini metan qaz balon, motor xonası yaxşı xalatı. 2-ci pozisiyası, 116 min deyirgən ikə, 2011, 4-ci klopadiyonik, 2 xalatı yaxşı, poliglata səlgə, süzənkələrini xalatı. Tablo AMG almashtirilgan. 116 ming ta yurgan. Kraskasini toza deb o'tiribdilar, Euro diskalarda. Balonlari ham yaxshi holatda, radial balonlar. Metan arqa holati, zapuska balonlari, turibdi demokrat kulchilari bilan birga. Lasetcha olaman deganlarga. Ana shu lashkalarga qitigina kraska bo'lgan, bilasizlar, vositani ana sheri o'zi zanglab boshlaydi. Shunisi kraska sepilgan deb o'tiribdilar. Hamma joy yuradi. 8100 dollar narxini aytib o'tiribdilar, yana kelishtirib beradilar vositani.